বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন, আসসালাতু ওয়াসসালামু আলা খায়রি খালকিহি মুহাম্মদ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি আজমাইন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। মুহতারাম আজিজলার, হুরমাতলি ইউরতাশলার, হিদায়াত সারি কোরসাতুনিং মুখলিসলারি, জান্নাত মাকান ইউরতিমিজগা তিনচলিক, আল্লাহ তাআলা মেহনাতকাশ খালকিমিজগা ফারাওনলিকনি বেরসিন, বারচালারিমিজনি খায়রলি নিয়াতলারিমিজগা ওজি মুওয়াফফাক আইলাসিন। Azizlar, bu hayot bo'stonida biz uchun eng ulug' siymo albatta onamiz va otamiz. Ota-onaga bo'lgan ehtirom, ota-onani farzandlar oldidagi mas'uliyati, farzandlarni ota-ona oldidagi burchi vazifalari borasida ulamolarimiz, ustozlar, imom xatiblar tomonidan juda keng ko'lamli suhbatlar bo'ladi. Haqiqatan ota sulton, ota xonadonning farmonbardori, farzandlarning sarboni bo'lgan otaga bo'lgan ehtirom qalbimizda cheksiz. Bizga buni iymon o'rgatdi. Bizning xalqimizchalik ota-onaga bo'lgan ehtiromni boshqa joyda ko'rmaymiz. Alhamdulillah. Otalar bugun farzand tarbiyasida agar katta e'tibor ko'rsatsalar, vatan uchun, millat uchun albatta katta ishni qilgan bo'ladilar. Bugungi suhbatimizda farzandlar oldidagi otaning burchi, maqomi, otaning zimmasidagi mas'uliyat borasida suhbatlashamiz. Bugungi suhbatimizni kengroq yoritish maqsadida Toshkent shahar Siroji Solih jami masjidi imom xatibi Hasanbay domla Qodirovni taklif etganmiz. Muhtaram ustoz, qadamlaringizga hasanot. Rahmat. Farzandlarni xato yo'lga kirishi, o'zini vaqtini o'zini istagicha o'tkazishga bo'lgan imkoniyatni topilishligi farzandlarni qoqilishiga, umuman xato yo'lga kirishiga sababchi bo'ladi. Vaholanki Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qiladi. A'uzu billahi minashaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara va quduhan nasu val hijara. Ey iymon keltirganlar, o'zingizni, ahlingizni yoqilg'isi toshlar va odamlardan iborat bo'lgan olovdan, otashdan saqlang deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Demak, bu nido agar yaxshiroq o'rganadigan bo'lsak, otalarga bo'lgan nido. Havolambar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yaratgan Alloh subhanahu va taolo otani oiladagi o'rni nima ekanligini belgilab berdi. Mana misol uchun siz oyatni karimani hozir aytib o'tdingiz. O'zlaringni va oila a'zolaringni jahannam olovidan saqlanglar deb Alloh taolo amr qilyapti. Endi oila a'zolar hammasi, demak ayol va farzandlar otaning qaramog'ida bo'lib, ota bularga mas'ul ekanligi mana shu oyatiy karimadan yaqqol ko'rinib turibdi. Mana shu oyatiy karimani tafsirida Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, bu oyatni ma'nosi shundan iboratki, ota o'z farzandini yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarishligiga dalolat qiladi degan ekan. Demak, ota o'zini farzandi va ahli ayoliga dunyoda nima yaxshi bo'lsa, o'shani o'rgatish kerak, shunga targ'ib qilishlik kerak. Dunyoda nima yomon bo'lsa, ularni hammasidan qaytarishlik kerak. Farzand Alloh taoloning insonga ato etgan ne'matlari orasida eng benazari desak mubolag'a bo'lmaydi. Kishi ne'matlar haqida oxiratda so'ralgani kabi farzandlar haqida ham so'raladi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisi shariflarda marhamat qilib, har biringiz bir rahbarsiz va qo'l ostingizdagilar haqida mas'ulsiz deganlar. Demak, har bir ota-ona o'z farzandi borasida mas'uliyatni his qilishi, ularning xulqini go'zal odob bilan bezashi lozim. Ayniqsa bu borada oila ustuni bo'lmish ota yanada e'tiborli bo'lishi shart. Hadisi sharifda bolalaringiz va ahli ayollaringizga yaxshilik qilishni o'rgatingiz va ularni xush xulq bilan tarbiyalangiz deyilganidek, agar kishi o'z ahli oilasiga butun vujudini berib harakat qilsa, dunyoda obro' topishi barobarida qiyomatda sharaf libosi bilan ziynatlanadi.
Cenab-ı Resul-i Ekrem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ettiler. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun anir ra'iyyeti. Her biriniz başlıksız, kul assızlıklardan sorulmasız. Demek sizi biz ata-analar, ailede başlarkenimiz mi? Allah bergen ulu nimet farzandlarımızı üstüne mes'ul ekenimiz mi? Bu mes'uliyet his kılıp, farzandlarımızı şu ilim, fen, tehnike yutkularından, İnçinin internet, telefon vasıtalardan kendi faydalanmakken nezaret kılıp düşünün zimmemizdeki vazife bo'ladi. Hazır hayatımızda nazar saladigan bo'lsak, şu internet tarmoqlari orqali, telefon vasıtaları orqali, ommaviy madaniyat degan narsalar ham xalqimizning ichiga kirib kelyapti. Na ota buvamizni urf odatiga to'g'ri keladi, na dini diyonatimizni axloq qonun qoidalariga to'g'ri keladi. Yana bir narsani aytib o'tish kerak. Hozir kunda yoshlarimizni telefonlarini nazorat qilib turaylik, uydagi bolalarimizni. Oddiygina bir telefon olib bersak kifoya-ku. Hozir zamonaviy deb har xil bolalarimizga orzu havas ekan deb qimmatbaho telefonlarni o'zimiz tutmasak ham bolalarimizga olib beramiz. Lekin mana 50 ichida yuribmiz. Mana maktab o'quvchilari bilan uchrashuvlarda yuribmiz. O'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Yosh-yosh qiz o'g'illarimizda behayo suratlar, behayo rasmlar turganini ham guvoh o'zimiz bo'lib turibmiz. Ertaga bu suratlarni ko'rgan o'g'limiz, qizimiz kelajakda qanday inson bo'layotishadi? Shuning uchun ham xalqimizda bir gap bor-u, kasalni davolagandan ko'ra kasallikni oldini olgan yaxshi. Shuning uchun ham azizlar, biz ota-onalar bolalarimizni umrini zoyi qilmasdan ularni ilmga o'rgataylik. Alloh sizlar uchun o'zlaringizdan juftlar yaratib, juftlaringizdan sizlar uchun o'g'illar va nabiralar paydo qildi va sizlarni pok narsalardan rizqlantiradi. Nahl surasi 72. oyat. Domla, bugungi kunda ba'zi bir farzandlar nojoya harakat qilsa, bir xato qilsa, ota-ona zimmasidan bu mas'uliyatni og'darib maktabga yuklaydi. Biz farzandimizni sal aynib qolsa, o'qituvchisi qaramagan, maktab qilish kerak yoki bog'chasi deymiz. Umuman farzandni tarbiyasida, axloqida, uni tartibotida kimni o'rni muhimroq? Maktabnimi, o'qituvchinimi yoki oilani, ota-onani mi? Dar haqiqat, Domla, hozir siz bir voqelikni gapirdingiz. Ko'pchilik ota-onalar o'qituvchilarga aybni og'darishadi. Aslida tarbiyaga mas'ul bo'lgan shaxs bu insonning otasi bo'ladi. Padari buzurgvor deydi, ota mas'uliyatli bo'ladi. Chunki payg'ambarimiz janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni hadislariga qaraydigan bo'lsak, u zot addibu avladakum, ya'ni farzandlaringizni odobli qiling, odobini go'zal qiling deb farzandlaringizni deb xitob qilganlar. Demak, ota-onaga bu mas'uliyat yuklatilgan. Asosiy tarbiyani ota beradi. Ulamolar nima uchun otani va onani roli katta farzand tarbiyasi borasida deganda, ulamolar aytadilarki, farzand tug'ilib onani ko'radi birinchi. Keyin otani ko'radi. Ota bilan onaning bag'rida ko'zi ochilib kuzata boshlaydi. Ba'zi insonlar aytadi, bu farzand yosh chaqaloq, gapirishni bilmaydi, bir gapni gapirsang tushunmaydi deydi. Yo'q, bu juda ham katta xato. Farzandlarning zehni shunchalik o'tkir bo'lar ekanki, ota-onani xatti-harakatini o'zlashtirib olishlik xususiyatiga ega bo'lar ekan. Imom G'azzoliy rahmatullohi alayhi aytadilarki, tug'ilgan farzandning qalbi oppoq musaffo qog'ozga o'xshaydi. Unga qanaqangi naqsh yoki qanaqa yozuvni yozsangiz, ana shu naqsh va o'sha yozuvlar o'rnashadi deganlar. Farzand tarbiyasida ota mas'ul, hattoki qizlarni tarbiyasida ham. Chunki payg'ambarimiz alayhi salom 3 ta qizni tarbiya qilgan otaga jannat bo'lsin dedilar, qarang. 3 ta bo'lmasa far qizlar onani bag'rida katta bo'ladi. Asosan tavsiyani ona beradi, lekin hadisi sharifda payg'ambarimiz alayhi salom falahul janna, u otaga jannat bo'lsin deyaptilar. 3 ta qizni tarbiya qilgan otaga deyilyapti.
ertaga farzandlarimizni o'g'ilmi qizmi, ayniqsa qizlarimizni ham iffatli, sharmli, tarbiyali, adabli, insofli bo'lishligi demak otaning mas'uliyati. Inson vafot etganda uning amali to'xtaydi. Faqat uch narsa tufayli uning nomai amaliga savob yozilib turadi. Sadaqa-i jariya, foydali ilm, duoi xayr qiluvchi solih farzand. Hadis sharifdan. O'zingizam diniy faoliyat yuzasidan xalqni orasida yurasiz. Gohida ba'zi bir otalar masjid tarbiya qilsin, imom tarbiya qilsin yoki boshqa joy o'rgatsin, ustoz o'rgatsin deydi. Aslida insonni ilk bor boshlang'ich kerakli bir tavsiyalarni ota berish kerak emasmi? O'ng qo'li bilan chap qo'lini ajratishni, taomdan oldin bismillahir rohmanir rohim deb aytishni. Ota muallimul avval, birinchi ilk bor shu bolani tili chiqishidan boshlab Allohni tanitadigan, Allohni borligini, birligini bildiradigan, kerakli narsalarni o'rgatadigan yosh ota-otalar. Bolam, nabiralarga 15 ga kirib qolding, yigit bo'lib qolding. Ertaga el yurtga qo'shilasan, kerakli inson uchun, musulmonlik uchun birlamchi ko'rsatmalarni beradigan ota-onani mas'uliyati emasmi? Ha, albatta, ha, bu farzandni yoshligidanoq odob-axloq har bir musulmon kishisi bilishligi zaruriy bo'lgan masalalar bor-da. Oddiy salomlashuv. Birovga salom berishlik, ya'niki yo'liqqan odamga salom berishlik bu islomning odoblaridan. Payg'ambar alayhi salot va salom afshu salama baynakum. O'rtalaringda salomni oshkor qilinglar, yoyinglar deganlar. Ota uyiga kelganda shunda eshikni ochib assalomu alaykum deb kirib kelsa, farzandlar mana shu narsaga o'rganadi. Keyin otaga salom berishga qo'ymaydi. Eshik ochilishi bilan farzandlar salom beradi. Lekin buni biz o'zimiz ibrat bo'lib ko'rsatib berishligimiz lozim bo'ladi. Misol uchun taomlanishlik odobi. Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida Umar ibn Abu Salama radhiyallohu anhuma o'tirgandilar. Bu zot o'zlari rivoyat qilib aytadilar, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlarida yoshgina bola edim. Dasturxon ustida turgan taomni har tarafiga qo'lim aylanib turardi. Ya'ni u kishi yosh bo'lgan ekanlar, qo'llarini taomni har tarafiga cho'zib taom yeb turgan ekanlar. Shunda payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Ey bolakay, bismillah degin, o'ng qo'ling bilan o'zing tarafdan yegin" dedilar. Shundan keyin men umrimni oxirigacha mana shu uchta narsaga rioya qildim. Shu Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'rgatganlaridek taomlandim degan ekanlar. Shuning uchun mana ota farzandini qaysi qo'lda taom yeyishligi, qaysi uslubda taom yeyishligini bilmaydi, faqat dasturxon boshida biladi. Boshqa paytda bilmaydi. Aynan ta'limni uslubi ham shuki, insonni qiladigan xatosini ustida berilgan ta'limni ta'siri bo'lishligi haqida ulamolar mana shu hadisni misol keltirishadi. Lekin hozirgi kunda otalarimizni xayoli qayerda? Farzand bilan ota bitta joyda o'tirgan holatlarida, dasturxon boshida ham ota-onani fikri, zikri farzandida bo'lmaydi. Televizordagi serialda bo'ladi yoki futbolda bo'ladi. Qana qilib bu farzandini dasturxon boshida qiladigan beodobliklarini tekshirib, uni tarbiya qiladi? Yoyinki boshqa holatlarda ham bola boshqa narsalar bilan shug'ullanib turganda ham ota-onaning fikri zikri farzandda bo'lmagandan keyin e'tiborini qaratmagandan keyin u farzandni qanaqa qilib tarbiyalashi mumkin ota-ona? Domla bir akamiz aytadilar, gohida 3 kunlab farzandlarimni ko'rmayman deydilar. Ya'ni ertalab chiqib ketganlarida farzandlar yotgan bo'ladi. Sahar chiqib ketadilar. Kechqurun qaytganda kech qaytadilar, yana farzandlar yotib qoladi. 3-4 kunlab farzandlarimni gohida ko'rmay qolaman. Uxlab yotgan bo'ladi. Endi ba'zi bir ota-onalar 24 soatlik bir kunlik vaqtini farzandlar uchun qanchasini ajratyaptilar? Ya'ni
farzandlarni tarbiyasiga, ularni qani bir savol javobiga, qani bolam nima qilyapsiz, bugun nima ish qildingiz deb turib, umuman bola bilan muloqotga kirishiga, ularni tarbiyasi, axloqini sayqallashga bugun ota-onalarni ajratayotgan vaqti kam emasmi? Vaholanki, agar ishdan kelib ota-ona ozgina e'tibor qilsa, yarim soat, bir soat vaqtini ajratsa juda ulug' ish bo'ladi. Lekin o'sha yarim soat vaqtni ham ba'zi bir ota-onalar ajratishga e'tibor ko'rsatmayapti. Ha, albatta, mana hozir aytib o'tdingiz, bo'lgan voqeani gapirdingiz. Xo'p, 3 kunda bir marta ko'raman farzandimni, deyapti bir kishi. Men bir domladan eshitgan edim. Bir yaqin do'stidan farzandlar yaxshimi desa, bilmadim, yaxshidir. Bir haftada bir marta oddiq kuni, yakshanba kuni ko'raman farzandlarimni. Ertalab chiqib ketaman, uyquda bo'ladi. Kechqurun kirib kelaman, ular uyquda bo'ladi degan gapni gapiryapti. Hayotda bo'lgan voqea mana shu. Xo'p. Haftada bir marta farzandini ko'radigan inson farzandi uchun qancha vaqt ajratishi mumkin? Choyxonaga vaqt topiladi. Yoinki boshqa behuda narsalarga ham vaqt topiladi. Televizorni tagiga yotib olib soatlab ko'rishga vaqt boru nima uchun farzandga vaqt ajratmaymiz? Alloh taolo axir bu farzand tarbiyasini bizning zimmamizga vojib qildi-ku. Alloh taolo buni ibodat darajasiga ko'tardi-ku. Agar qaysi bir ota-ona farzandi uchun bir soat ajratsa, bir soat ibodat qilgan bo'ladi. Ibodat qilganda ham ulug' ibodatni maqomini topadi. Mana shu farzandini tarbiya qilib, farzandi yaxshilik qilsa ham shu ota-onaga nasiba yetib boradi. Bugungi kunda otalarimiz, onalarimiz farzand tarbiyasiga juda ham kam vaqt ajratishadi. Katta-katta zabardast ulamolar vaqt 3ga bo'linadi degan ekanlar. Masalan, 24 soatni 8 soati uyquga, yana 8 soati tirikchilik uchun qilinadigan harakatlarga, ya'niki kasb yoki hunar yoki tijorat, yana 8 soati toat, ibodat va ilm olishu, shunga o'xshagan mana bu farzand tarbiyalariga sarflanishligi lozim bo'lar ekan. Shunda inshaalloh ularga alohida vaqt ajratilsa, keyin ular tarbiyasi kamolatga yetadi inshaalloh. Ilgari xonadonlarda amr ma'ruf bor edi. Biz nasihat deb tushungan narsa otamiz va onamizning nasihati xontaxta atrofida o'sha nasihat bor edi. Qani bolam, nima qilding? Bu yaxshi, bu yomon, bu halol, bu harom. Yaxshi bo'lgin bolam. To'g'ri bo'lgin, salom bergin deb turib, mana shu amr ma'ruf tarzida nasihatlar bo'lgan. Bugun mana shu xontaxta atrofida oila davrasida otani to'rda o'tirib, farzandlarni o'tkazib qo'yib, amr ma'ruf va nasihat go'yligi har kun bo'lishligi kerak bo'lgan shu ish amalga oshmayapti. Buni natijasida tarbiya zaiflashib ketyapti. Bugun kishilar o'rtasida bo'ladigan ayrim suhbatlarda kimdir o'z farzandidan shikoyat qilib qoladi. Xo'sh, bolaning bu darajada noqobil bo'lib qolishida kim aybdor? Shikoyat qiluvchi kishi avvalo o'zini taftish qilib ko'rishi kerak emasmi? Tarbiyaning qaysi bo'g'inida xatoga yo'l qo'ydi? Oxirgi marta farzandining o'qishi yoki ishi haqida qachon surishtirdi? O'zi bolasi bilan yuzma-yuz o'tirib, ota-boladek suhbatlashishga vaqti bo'ldimi? Ha, azizlar. Masalaning ana shu jihatlarini ham e'tiborga olishimiz kerak. Shuning uchun mutafakkir shoir Mir Alisher Navoiy misralarida shunday bitgan edilar. Ulcha erur tifliga shoyista ish. Bilki kichiklikda erur parvarish. Qatrag'a chun tarbiya etdi sadaf. El boshiga chiqquncha topdi sharaf. Ya'ni farzand uchun qilinadigan eng ma'qul maqtalgan ish unga yoshligidan chiroyli odobni o'rgatishdir. Bir tomchi suv sadafni ichiga tushib, o'sha joyda tarbiya topib, duriga aylanadi. Shu sababli odamlar uni bebaho sanaydilar. Agar farzand ham chiroyli tarbiya topsa, el boshiga ko'taradigan aziz inson bo'lib yetishadi. Ota-ona farzandlarini tarbiyasida, ularni yurish-turishida, hattoyinki telefon tutish masalasida ham
ogohlikka, hushyorlikka, e'tiborga qattiq talab qilishlik kerak. Chunki farzandim katta bo'lib qoldi, o'zi biladi deb o'z holiga tashlab qo'yishlik bu yaxshilikka olib kelmas ekan. Demak, ota-ona faqatgina o'zini o'ylamasdan, faqatgina o'zini ehtiyotini qilmasdan oilasiga, farzandlariga ham mas'ul ekan, bu mas'uliyatni his qilishligi lozim bo'ladi. Mana shu o'rinda janobi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni muborak hadislari borki, hech bir ota-ona o'zini farzandiga chiroyli husni xulq odobdan o'zga yaxshi meros qoldira olmaydi deb janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Farzandlarimiz bizni ertangi kunimiz, kelajagimiz. Ularga biz hamma vaqt, har joyda tarbiyaga, yaxshilikka, ogohlikka chaqirishligimiz kerak bo'ladi. Hattoyinki bir yaqin do'stimiz aytib berdilar. Metroga tushmaganimga ham ancha bo'lgan edi. Yaqinda kechki payt bir metroga tushdim deydilar. Tushsam, men chiqqan vagonda 30 ga yaqin insonlar, odamlar. Shular orasida vojibo, qarang, 20 ga yaqini yonida kim o'tiryapti, kim turyapti, umuman kim tushib, kim chiqayotganiga ham umuman e'tibor berayotganligi yo'q. Nima uchun? Ular faqatgina ko'zi telefonda, internetda, ijtimoiy tarmoqda. Mana shuni oqibatida Allohni o'zi saqlasin, biz ogoh bo'lmasak, yurganimizda, turganimizda hamma joyda telefonga, internetga unga bog'lanib qoladigan bo'lsak, birinchi o'rinda ana o'sha internetchi ovchilarni bir domiga tushib qolamiz. Yoshlarimizga, farzandlarimizga biz to'g'ri nasihatimizni bersak, to'g'ri pandlarni bersak, yaxshilikka chorlaydigan bo'lsak, ular kelajakda bizni ko'zimizni quvontiradigan, rahmat keltiradigan, otangga, onangga rahmat deydigan farzandlar bo'ladi. Ana o'shanday internet ovchilarini gapiga kirib, ijtimoiy tarmoqdan o'zimizni, ko'zimizni uzmasdan biz hech narsaga erisha olmaymiz. To'g'ri, ijtimoiy tarmoqdagi ma'lumotlar ham kerak, lekin kerak bo'lganiga e'tibor berish kerak, nokeragiga kirib, ularda o'zimizni vaqtimizni behuda o'tkazmasligimiz kerak. Allohdan qo'rqib, farzandlaringizga nisbatan adolatli bo'lingiz. Hadis sharifdan. Bizning xalqimizda, oilada otani maqomi, otani darajasi, otaga bo'lgan farzandlarni qalbidagi e'tibor yuksak bo'lgan domla. Ona hali otang kelsin, aytib beraman deb farzandlar otadan hayiqqan. Otani viqori, otani salobati. Umuman otaga bo'lgan hurmat, ehtiromni farzandlar ona timsolida ko'rgan. Va ota ham o'zini maqomini bilgan. Farzandlarni kelib o'tirib, qani o'tirchi deb turib tergagan. Bugungi kunda endi farzandlar, zamonaviy farzandlar, qani uni cho'nchagida nima bor, telefonida nima bor, popkasida nima bor, buni tekshirib turish bu ota ayb bo'lmaydi. Balki farzand otanikini kavlashtirsa, bu ayb bo'ladi. Bugun mana shu ishlarni ham qilishimiz kerak. Farzandlarimizni gohida bilmay qolyapmiz. Oilada yaxshi o'tiradi. Ko'chaga chiqqandan keyin qovun qovundan rang oladi degandek bemanilarga qo'shilib tortib ketishi mumkin. Gohida mana ota-onalar majlisi bo'ladi. Otalar deyarli ishtirok etmayapti. Nima degani bu? Otani ishi ko'pmi yo otani bir farzandlarni onaga tashlab qo'yish holati yuzaga keldimi? Aslida bu majlis otalar ishtirok etsa, ota bilsa farzandini kamchiliklarini, bu juda ham bir o'rniga tushmaydimi? Onani kelib otaga aytib, keyin otani bolaga ta'sir qilishidan ko'ra otani o'zini borib ishtirok etib, bola uchun ham, uning ruhiyati uchun ham, tarbiyasi uchun ham juda katta ahamiyat kasb etadi. Mana shu borada ham fikrlaringizni bildirsangiz. O'zi odatda qadim paytlarda bizning davrimizda ham shunaqa bo'lgan. Otamiz bilan to'g'ridan-to'g'ri gaplashmasdik. Onamiz orqali bir narsani so'rash kerak bo'lsa so'rardik. Bu qaysi ma'noda edi?
jur'at qilolmas edik yoinki hayo qilardik, uyatardik. Bu yaxshi narsa, bu siyosat yaxshi narsa. Lekin to'g'ridan to'g'ri o'zlari tarbiya qilardilar. Ukalarimiz kelib majlis deb qo'yardi. Hamma oyoq-qo'l qaltirab turardi. Nima bo'lar ekan? Ukamlar bilan va aka-ukalar bir-birimiz bilan maslahat qilardik. Bugun sen nima qilding? Sen nima qilding? Nima bo'ldi? Nimaga majlis bo'layapti? Bugun tarbiya soat bo'ladi deb hammamiz borib, boshimizni egib o'tirardik. Ana shu yerda otamiz bitta-bitta hammamizga to'xtalib o'tardilar. Sen nima ish qilding? Maktabga qachon bording? Qachon kelding? Hamma to'g'ri bir kunlik qilgan ishimizni hammasini taftish qilardilar. Hammasiga javob so'rardilar, javob berardik. Yaxshi bajarilmaganlar bo'lsa, maktabga vaqtida bormagan bo'lsa, bormaganlar bo'lsa, ikki olganlar bo'lsa ta'zirini olardi. Har kuni deyarli bo'lardi. U paytda bizning paytimizda telefon yo'q edi. Agar telefon bo'lganda, albatta telefonlarni ham taftish qilardilar. Juda qattiq taftish qilardilar. Hattoki shu amakimizdan, tog'alarimizgacha so'rashardi. Sizlarnikiga bordimi? O'sha paytda sizlarnikidamidi? Yoki to'yga ketganmidi? Yoki u yoq-buyoqqa ketganmidi? Hammasini so'rab surishtirib taftish qilardi. Bugungi zamonning talabiga aylanib qoldi. Bir akamiz aytadilarki, "Qora aka, 3ta o'g'lim bor" dedi. Hammasi voyaga yetgan. Lekin kechqurun dedi, kechasi shunda borib telefonlarni yig'ishtirib bitta-bitta tekshirib chiqaman dedi. Albatta bu juda ham foydadan xoli emas bu. Tadrij ila til olur radman, sokinlik ila qamish bo'lur qan. Ya'ni yaxshi tarbiya qilingan yosh go'dak asta-sekinlik bilan uni bosib, aqlli va dono bo'ladi. Chunki qamish ham sekinlik bilan shakar bog'lab, shakar qamishga aylanadi. Alisher Navoiy. Muhtaram domla, bugungi kunda farzand tarbiyasi juda muhim. Ota-ona bo'lish Alloh nasib etsa, farzand ato etsa ota-ona bo'laveradi. Lekin ota-onalik qilish, buni mas'uliyatini sezish bu juda katta falsafiy, juda katta muhim masala desak mubolag'a bo'lmaydi. Bolam, biz musulmonmiz. Alloh ko'rib turibdi. Har bir ishimizni Alloh taolo bilib turibdi. Yerkangda ikkita farishtang bor bolam. Savobingni ham, gunohingni ham bitadi. Umuman Allohdan bolalarimiz qo'rqsa, bir yaxshi ishni ajridan farzandlarimiz umidvor bo'lsa, bu tarbiyani juda ham bir ko'rkam usuli emasmi? Ha, darhaqiqat juda ham muhim bir mavzuni ko'tardingiz, domla. Haqiqatan bolani tarbiya qilishlik borasida uni asosiy bir mafkuraga, asosiy bir nuqtaga bog'lashligimiz kerak. U ham bo'lsa, doimiy kuzatib turguvchi uni kuzatib turishlik tuyg'usini ularda paydo qilishligimiz kerak. Shuning uchun shunaqangi bo'lganda, o'sha holatda tarbiyalanganda u ota-onasini oldida bo'ladimi? Ota-onasi umuman ko'rmaydigan joy bo'ladimi? Hech kim ko'rmaydigan joy bo'ladimi? Nima bo'lishligidan qat'iy nazar u jinoyat va xatoga yo'l qo'ymaydi. Chunki uni doim kuzatib turguvchi jon tomiridan ham undan unga yaqin bo'lgan zotni his qiladi. Domla, Toshkent shahrida bo'lib o'tgan voqea yaqin yillarda bo'lgan bu voqealik. Maktabda o'quvchilar o'rtasida sinf rahbari so'rovnoma o'tkazgan. Sizlarni nima qiziqtiradi-yu, nima ranjitadi? Nimani xohlaysizlar? Bolalar o'zini xohish, istagini, ichki tuyg'ularini yozib bergan. Bir bola, o'g'il bola, men ota-onamni yomon ko'raman deb turib, ota-onasidan ranjiganligini, ota-onasini yomon ko'rishini xatga tushirib yozib berdi. Keyin o'qituvchi bolani chaqirib, "O'g'lim, nimaga, seni nimaga ranjitadi? Ota-onangni nimaga yomon ko'rasan?" desa, "Ota-onam har kuni urishadi. Otam onamni uradi. Otam ketgach, onam bizni uradi. Ota-onam yomon odamlar" debdi. Domla, bu dahshat emasmi?
farzand ota-onani yomon ko'raman deb turib ustozga murojaat qilishi. O'g'il bola otamga o'xshagan inson bo'laman deb voyaga yetish kerak emasmi? Qiz katta bo'lsam onamga o'xshagan ayol bo'laman degan havas ila voyaga yetkizish kerak emasmi? Bugun ota-onasini qadrini bilsa farzand hamma narsani qadriga yetadi. Ota-onasini ulug'lasa hamma narsani ulug'laydi. Yurtini ham, xalqini ham, vatanini ham ota-ona o'zi ulug' maqomda farzandlar oldida gavdalanishi kerak. Farzand tarbiyasida oiladagi o'zaro ahillik, ota-ona, er-xotin o'rtasidagi sog'lom muhit muhim ahamiyatga ega. Mutaxassislarning aniqlashlaricha, turli nojo'ya ishlarga qo'l uradigan beodob bolalar oiladagi nosog'lom muhit ta'sirida yuzaga chiqadi. Tasavvur qiling. Ota o'zi uyda odob, axloq me'yorlariga amal qilmaydi. Ota onasiga yaxshi muomalada bo'lmaydi. Og'zidan chiqadigan so'ziga ahamiyat qaratmaydi. Turmush o'rtog'iga qo'pollik qiladi. Endi bunday inson o'sib kelayotgan bolalardan yaxshilik kutishi mumkinmi? Yoki o'zi tarbiyasiz bo'lgan, urush janjalni odatga aylantirgan ayolchi? Shunday ekan, har birimiz bugundan kelajagimizning g'amli yeyishimiz, farzandlarimizning baxtli, saodatli bo'lishlari uchun hozirdan harakat qilishimiz lozim. Muhtaram domla, bugungi ko'rsatuvda ishtirokingiz va mazmunli suhbatingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Xonadoningizga Alloh faiz bersin, qilayotgan xizmatlaringizga Alloh taolo ajrlar bersin. Rahmat Alloh subhanahu va taolo sizga ham mana shu ko'rsatuvni tashkil etishda o'z xizmatlarini ayamasdan xizmat qilgan ukalarimiz, xususan bizni ko'rib turgan tomoshabinlarimiz, elimiz, yurtimizga Alloh taolo xayr barakatni ato aylasin. Bugun yaxshi farzand tarbiya qilib, ulug'lik yoshlariga borib, farzandlarini kamolini, baxtini, rohatini ko'rib yurgan otalarimiz, onalarimizga Alloh taolo mustahkam iymon bersin. Alloh taolo ota-onalarning xizmatlarini qilib, duolarini olib, ko'ngillari ila yashayotgan farzandlarga, yigit qizlarga darajat bersin. Bugungi suhbatimizni Alloh taolo elimizga, xalqimizga manzur aylab, keyingi didor qadar elimizga, xalqimizga Alloh ofiyatni nasib aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.